O'zbekiston matbuotida chop qilingan ma'lumotlarga ko'ra, Toshkent shahar hokimligi shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayevga aloqador ekani ishonilgan kompaniyalarga yirik miqdorda pul o'tkazgan. Blogger Otabek Bakirovning davlat xaridlari portalidan havola keltirib yozishicha, Toshkent shahar hokimiyati prezidentning portretidan ham pul qilmoqda. 1 milliard so'mlik 4965 ta portret buyurtma qilingan. Buyurtmani begona emas, hokimning yana bir cho'ntagi Color Pack bajargan. WTV.uz kanali ham davlat xaridlari portaliga havola berib ma'lum qilishicha, Toshkent shahar hokimligi 2020 yilning 24-yanvar kuni davlat tadbiriga tashrif buyurgan mehmonlarni ovqatlantirish uchun qariyb 1,5 milliard so'mlik xizmatga buyurtma bergan. Buyurtmani Aqua Dream World kompaniyasi bajargan. Prezident portretlarini sotib olish uchun hokimlik salkam 1 milliard so'm sarflaganini shu yilning 19-mayida imzolagan shartnomadan ko'rish mumkin. Shartnomaga ko'ra, portretlar Color Pack kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan. Gazeta.uz sayti yozishicha, avvalroq Color Pack kompaniyasi ta'sischilari orasida Ortiqxo'jayevning biznes sheriklari Akfa kompaniyalari guruhining direktorlar kengashi raisi Abror G'aniyev va Akfa Engineering and Management direktori va direktor o'rinbosari bo'lib ishlagan Ismoil Isroilov bor edi. Ammo endilikda portretlar borasida savollar tug'ilishi ortidan ta'sischilar tarkibi o'zgartirilgan va Abror G'aniyev ro'yxatdan o'chirilgan. Ortiqxo'jayevning biznes imperiyasi bo'yicha jurnalistik surishtiruv olib borgan Open Democracy nashri o'z tadqiqotida Isroilov va G'aniyev aslida Ortiqxo'jayevning bizneslariga nomiga rahbarlik qilayotganlarini da'vo qilgandi. Ayni damda davlat xaridlari ochiq portali ma'lumotlariga ko'ra, Toshkent shahar hokimligi shu yilning 24-yanvar kuni davlat tadbiriga tashrif buyurgan mehmonlarni ovqatlantirish uchun qariyb 1,5 milliard so'mlik catering xizmatiga buyurtma bergan. Buyurtmani Aqua Dream World kompaniyasi bajargan. Kompaniyaning rasmiy ta'sischilari orasida qariyb 15% aksiyalarga egalik qiluvchi Perfect Plus Profil kompaniyasi ham bor. Bu kompaniya ham Open Democracy tadqiqotlarida ko'p tilga olingan va Toshkent City qurilishida ishtirok etgan. Jahongir Ortiqxo'jayev o'tgan yil fevralida jurnalistlar bilan uchrashar ekan, 20 yil davomida oyoqqa ko'targan Akfa biznesining boshqaruvini topshirgani, ammo aksiyalardan voz kechish niyati yo'qligini bildirgandi. Ammo 20 yillik Bu chiqishi ortidan Open Democracy tadqiqotchisi kriminolog professor Kristian Lassetning aytishicha, Ortiqxo'jayevning ismi to'satdan Akfa Artel guruhidagi aksiyalar egalari ro'yxatidan yo'qola boshlagan. Ammo hokim bu aksiyalarni qanchaga sotgani va bu oldi-sotdi qonuniy bo'lganini ko'rsatuvchi bank transaksiyalarini namoyish qilmagan. Bu yerda muammo shu. Agar hokim davlat xizmatchisi sifatida qabul qilayotgan qarorlardan xususiy shaxs yoki deylik tadbirkor sifatida foyda olayotgan bo'lsa, bu yerda juda katta manfaatlar to'qnashuvi bor degani. Bu yerda hokimning ushbu kompaniyalarni boshqarayotgani yoki boshqalarga topshirganining umuman ahamiyati yo'q. U hukumatning qarorlaridan. U yoda bu ko'rinishda foyda ko'ryaptimi? Shu ahamiyati. BBC Toshkent hokimining matbuot voizi orqali unga murojaat qilib, xususan nega Jahongir Ortiqxo'jayev o'ziga aloqador Akfa guruhi kompaniyalariga buyurtmalarni bermoqda? Buni u pul yuvish deb qabul qiladimi? Ortiqxo'jayev o'zi rasman egalik qilmasa ham, o'zining rasman sobiq biznes sheriklariga davlat pulini o'tkazish orqali qanday moliyaviy foyda ko'rmoqda kabi savollarni yo'lladi. Matbuot kotibi o'z Telegram raqamida bu savollarni ko'rgan bo'lsa-da, hech qanday munosabat bildirmadi.